Ammoniya çıkıp yerde man. Endi mana hammasi ochiq oldim. Sizlarga nima kerak? Hech narsa kerak emas. Savore, xo'p o'ylab topsanda. Professor sizga 3 marta qo'ng'iroq qilishdi. Yaxshi, rahmat, ketyapman. Operatsiyaning muvaffaqiyati to'g'risida ertagacha bir nima deyish qiyin. Biror gap bo'lsa darhol qo'ng'iroq qiling. Yeji Goffmanning tabib filmi katta ekranlarga chiqqaniga 40 yildan oshgan bo'lsa-da, yillar o'tib ham uning muvaffaqiyati yuksalib boraveradi. Xotirasini yo'qotgan shifokor Rafael Vilchur, ya'ni Antoni Kosiba nomi bilan mashhur qishloq tabibi tomoshabinlar qalbidan joy oladi. Bilaman, sen dov yurak yigitsan. Tishini tishinga qo'yib ehtimaysan. O'zini yaqib-yaqib urmasliging uchun bog'lab qo'yaman. Ha. Bo'lmasa hamma ish bekor bo'ladi. Tushunyapman. Shunisi ishonchliroq. Sen azroq chida. Hayajonlanma, bolam. Antoni, sen meni tuzata olishing rostmi? Rost. Ishon menga. Keyin avvalgidek yurib ketamanmi? Undan yaxshiroq. Film Tadeusz Dalenga Mastoich romani asosida suratga olingan. Roman o'z davrida tanqidchilar e'tiroziga sabab bo'ladi. Film voqealari sodir bo'ladigan shahar nomi ko'rsatilmagan. Biroq tabib romanida shifokorni belaruslik oila qabul qilgani aytiladi. Rejissyor Yeji Goffman sahnalarning aksariyatini 1980-yillar boshida Polsha Sovet chegarasida joylashgan Bielsk Podlaski shahrida suratga olishga qaror qiladi. Sababi bu yerda urushdan oldingi muhit yaxshi saqlangan edi. Kechirasiz, muhtaram janob, iltimos, davlat aroq monopoliyasi ravnaq uchun xayriya qiling, 500 zloty xolos, 500 zloty. Nima? To'g'ri, siz meni daydi deb o'ylayapsiz shekilli. Yanglishyapsiz, men o'ziga yarasha obro'li bir davlatni munosib fuqarosiman. Sevgilisining qabri tepasida o'z jonini berishga tayyor bo'lgan yosh grafning so'nggi lahzada uni tuzalib ketgandan xabar topishi filmning kulminatsiyasi edi. Mehra Frantishek. O'sha qizni qayerga ko'mishganini bilasanmi? Kimmi? O'sha men bilan falokatga uchragan qizni. Qanaqa falokat? Men bilan birgacha. Yo, xudo. Nimalar deyapsiz, janoblar? Nimalar deyapsiz? Uni nima uchun ko'mishlari kerak? Axir u tirik-ku. Nima? Nima? Tirik. Xudo haqqi, qasam ichaman. U tirik. Tegirmonda yashaydigan Antoni uni tuzatib olgan. Qiz hali ham o'sha yerda turadi. U katta guldastani qishloq kulbasidagi qizning oyog'i ostiga sochishga shoshiladi. O'sha atirgullar Polsha kinosi tarixidagi eng qimmat atirgullar bo'lib chiqadi. Gap shundaki, bir kun oldin Belskdagi eng chiroyli atirgullarni topish kerak bo'lgan ma'mur oddiygina biroz qurigan guldasta keltiradi. Biroq rejissyor eng sara atirgullar bo'lmasa biz suratga olmaymiz va siz bunga javobgar bo'lasiz deb rekvizitchilar guruhini Varshavaga 200 kilometrga taksida borib kelishga majbur qiladi va ular poytaxt bozoridan chiroyli sariq atirgullarni qimmat narxga sotib olishadi. O'sha paytlarda bunday gullarni faqat chet elliklar sotib olishlari mumkin edi. Nihoyat atirgullar yetib keladi. Shunda rejissyor bosh qahramonga gullarni yerga sotishga buyuradi. Film suratga olingandan so'ng Bielsk Podlaski shahri mashhur sayyohlik maskaniga aylanadi. Ammoniya chiqib yerda man. Endi mana hammasi ochiq oldim. Sizlarga nima kerak? Hech narsa kerak emas. Savore, xo'p o'ylab topsanda.